Ota-onalar diqqatiga. Ota-onalar jiddiy ogohlikka chaqirilmoqda. Hozirgi yoshlarga nimalar bo'layapti? Toshkent viloyatining Bekobod shahrida 11-sinf o'quvchisi boshqa voyaga yetmagan shaxslar bilan janjal oqibatida pichoqlandi. Bu haqida Bosh prokuratura matbuot kotibi Hayot Shamsuddinov ma'lum qildi. Unga ko'ra, joriy yilning 5-mart kuni Bekobod shahrida bir nechta voyaga yetmagan shaxslar o'rtasida og'zaki janjal kelib chiqqan. Mojaro davomida ulardan biri oshxona pichog'i bilan jabrlanuvchining o'ng va chap ko'krak qismlariga jarohat yetkazgan. Jabrlanuvchi tibbiy muassasaga olib borilgan bo'lsa-da, ko'rsatilgan tibbiy yordamga qaramasdan vafot etgan. Bildirilishicha, mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 97-moddasi qasddan odam o'ldirish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Jabrlanuvchiga pichoq bilan tan jarohati yetkazishda gumonlanayotgan voyaga yetmagan shaxs protsessual tartibda ushlangan. Tergov harakatlari har tomonlama, to'liq va xolisona o'tkazilishi va natijasi bo'yicha qonuniy qaror qabul qilinishi ta'minlanadi, deyiladi xabarda. Eslatib o'tamiz, avvalroq Andijon viloyatining Buloqboshi tumanida 17 yoshli o'smir o'z tanishi bilan avvalroq o'rtasida yuzaga kelgan nizo oqibatida janjallashib, xo'jalik pichog'i bilan unga tan jarohati yetkazgan holda qasddan o'ldirilgandi. Barcha musulmonlarni quvontiradigan muhim xushxabar e'lon qilindi. Qirg'izistonda Ramazon hayiti qachon nishonlanishi aytildi. Qirg'izistonda joriy yilda Ramazon hayiti qaysi kunda bo'lishi ma'lum bo'ldi. Bu haqida Qirg'iziston musulmonlari diniy boshqarmasi xabar berdi. Qirg'iziston musulmonlari diniy boshqarmasi 2026-yilgi Ramazon hayiti bayrami 20-mart kuniga to'g'ri kelishini ma'lum qildi. Ushbu qaror Turkiy davlatlar tashkilotiga a'zo mamlakatlar muftiylari huzuridagi fatvo hayiti yig'ilishida qabul qilingan, deyiladi xabarda. Bu kun mamlakatda dam olish kuni deb e'lon qilinadi. Ramazon hayiti Id al-Fitr musulmonlar uchun muqaddas Ramazon oyi yakunlanganligini bildiruvchi eng muhim bayramdir. Bu kun musulmonlar hayit namozini o'qiydi, fitr sadaqani beradi, qarindosh urug'larni ziyorat qiladi va bayram dasturxoni yozadi. Barcha musulmonlarni bunaqangi ulug' kunlarda birgalikda jam bo'lishlarini tilab qolamiz. Bayram muborak bo'lsin. Dollar haqida shoshilinch va muhim ma'lumot e'lon qilindi. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 11-mart kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra, dollarning rasmiy kursi 33,12 so'mga pasaydi va 12 158,13 so'mni tashkil qildi. Yevro kursi 55,28 so'mga oshdi va 14 166,65 so'm etib belgilandi. Rossiya rubli 0,22 so'mga tushdi va 153,98 so'mni tashkil etdi. Xitoy yuani 3,14 so'mga ko'tarildi va 1769,05 so'm etib belgilandi. Oltinning 1 gramm uchun narxi esa 4700 so'mga tushdi va 2 074 000 so'mni tashkil qildi. Trading View ma'lumotlariga ko'ra, 10 mart Toshkent vaqti bilan soat 16:00 holatida Bitcoin kursi 724 663 so'mga oshgan va 860 373 028 so'm etib belgilangan. Shoshilinch xabar. Vaziyat tobora chigallashib bormoqda. Trampdan keskin bayonot. AQSH prezidenti Eronga qarshi hujumlar yanada kuchaytirilishini ma'lum qildi. Donald Trampning aytishicha, Tehron taslim bo'lishdan bosh tortgani ortidan yangi zarbalar rejalashtirilmoqda. Bu haqida Politico yozadi. Tramp tarmoqdagi bayonotda Eron juda qattiq zarbaga uchrashini ta'kidlab, avval nishonga olinmagan obyektlar va guruhlar ham hujumlar ro'yxatiga qo'shilishi mumkinligini bildirgan. Bu bayonot Eron prezidenti Masud Pezeshkiyonning AQSH talab qilgan shartsiz taslim bo'lishni rad etganligidan keyin yangragan. Pezeshkiyon davlat televideniyasi orqali qilgan chiqishida Tehron taslim bo'lmasligini aytganda, shu bilan birga Eron qo'shni davlatlarga hujum qilmasligini, agar ular o'z hududidan qarshi zarbalar bermasa, bu siyosat saqlanishini e'lon qilgan. Ayni paytda mojaro. Energetika bozorlariga ham ta'sir qilmoqda. Urush boshlangandan beri neft narxi keskin oshgan, benzin qiymati ham ko'tarilgan. Bu holat asosan jahon neftining qariyb 20% o'tadigan Hormuz bo'g'ozidagi vaziyat bilan bog'lanmoqda. Barcha ota-onalar diqqatiga! Hushyorlikni oshiring, farzandingizdan ehtiyot bo'ling. Toshkent viloyatidagi hududlarda daydi itlarni tutish bo'yicha nazorat kuchaytirildi. Bu haqida Toshkent viloyati hokimligi xabar berdi. Qayd etilishicha, ijtimoiy tarmoqlar va ayrim axborot manbalarida Angren shahrida maktab o'quvchisini daydi it talagani va natijada o'quvchi og'ir jarohatlar oqibatida vafot etganligi haqida xabarlar tarqalgan. Ammo ushbu xabar rasmiy tasdiqlanmagan. Hodisa yuzasidan tegishli tashkilotlar tomonidan tezkor chora-tadbirlar va o'rganish ishlari boshlangan. Ayni paytda shahar va viloyat hududida daydi hayvonlarni nazorat qilish, ularni tutish hamda belgilangan maxsus joylarda saqlash ishlari kuchaytirilgan. Chora-tadbirlar natijasida o'quvchi bolani talagan it ham Angren shahar obodonlashtirish bo'limi daydi hayvonlarni tutish guruhi tomonidan tutilgan va akt tuzilib, maxsus saqlash joyiga olib borilgan. Shuningdek, kuni kecha viloyat hokimligi mas'ullari ishtirokidagi shoshilinch muhokamada mutasaddi tashkilotlar, obodonlashtirish xizmati, veterinariya bo'limi, sanitariya epidemiologik osoyishtalik xizmati hamda boshqa mas'ul idoralarga tezkor chora-tadbirlarni amalga oshirish bo'yicha topshiriqlar berildi, deyiladi hokimlik bergan xabarda. Mazkur holat alohida nazoratga olingan bo'lib, jamoatchilik xavfsizligini ta'minlash borasida barcha zarur choralar ko'rilishi aytilgan. Ko'ngli bo'shlar ko'rishi tavsiya etilmaydi. Navoiyda dahshatli fojia sodir bo'ldi. Navoiy viloyatining Konimex tumanida quvib o'tish qoidalarini buzish sabab sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi juda dahshatli bo'ldi. Bu haqida Millar dasturida xabar berildi. Ma'lum bo'lishicha, voqea joriy yilning 22 fevral kuni Konimex tumanida sodir bo'lgan. Sabab sifatida haydovchilarning quvib o'tish qoidalarini buzish sabab deb ko'rsatilgan. Oqibatda 4 kishi vafot etgan. Ulardan 2 nafari voqea joyida, yana 2 nafari esa shifoxonada vafot etishgan. Ayni paytda holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari boshlangan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Toshkent shahrining Olmazor tumanida 4 mashina o'rtasida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan haqida xabar berilganda. Muhim ma'lumot. Bugun yangiliklarımizda o'zbek shou biznesining mashhur vakili Munisa Rizayeva haqida so'z yuritamiz. Xonanda so'nggi kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilingan video murojaati bilan yana muxlislar e'tiborini tortdi. Unda Munisa Rizayeva Dubaydagi uyida sodir bo'lgan kutilmagan hodisa haqida gapirdi. Xonandaning aytishicha, voqea u oila a'zolari bilan uyda o'tirgan paytida yuz bergan. Kutilmaganda ularning yashash hududi tomon uchuvchisiz uchish apparati, ya'ni bespilotnik qulab tushgan. Bu holat xonanda va uning yaqinlari uchun juda qo'rqinchli lahzalarni keltirib chiqargan. Bu haqida Anhor Uz xabar berdi. Munisa Rizayeva o'z murojaatida o'sha paytda eng avvalo o'g'lini himoya qilish haqida o'ylaganligini aytdi. Voqeadan so'ng ular bir muddat yer osti avtoturargohida yashirinishga majbur bo'lishgan. Keyinchalik xonandaning turmush o'rtog'i ularni xavfsiz hududga olib ketgan. San'atkor bu voqea hayot haqidagi qarashlarni o'zgartirganligini ham ta'kidladi. Uning so'zlariga ko'ra, bu hodisa pul va boylik emas, balki insonning tinchligi va yaqinlarning sog'lig'i eng muhim ekanligini yana bir bor eslatgan. Eslatib o'tamiz, Munisa Rizayeva so'nggi yillarda faol ijod qilib, yangi qo'shiqlar va loyihalar ustida ishlamoqda. Xonanda bir muddat farzandi bilan Dubayda yashab, ijodiy faoliyatini ham davom ettirib kelmoqda. Muxlislar esa ijtimoiy tarmoqlarda xonandaga qo'llab-quvvatlov so'zlarini yo'llab, unga va oilasiga tinchlik tilashmoqda.